bir ayolning eri vafot etdi ikki qizi yetim qoldi bu musibat sabab faqirlik muhtojlik uning boshi uzra aylana boshladi uyning egasi ijara haqqini so'rar dilbandlarning ochlikdan sillasi qurib borardi mablag' yo'qligi tufayli uydan chiqarib yuborildi har xil gap so'zlaru yomonlarning zararidan qochib begona shaharga ketdi u shaharda qahraton sovuq hukm surardi qizlarini eski vayrona masjidda qoldirib yemak topib kelish maqsadida tashqariga chiqdi musulmon viqorli shahar shaharzodigonlardan biri bo'lgan kishiga duch keldi ahvolini tushuntirib yordam so'radi ayolning gaplarini eshitib bo'lgach boy gaplaring rost bo'lsa isbotla dalil keltir menga dedi ayol sizga qanday isbotlay bu shaharda hech kimim yo'q bo'lsa meni kimsa tanimaydiki sizga keltirib so'ylatsam dedi musulmon kishi unga ishonmadi yuzini o'girib ketdi ayolning shundoq ham g'am quchgan qalbi battar sindi ilojsizlikdan yig'lay boshladi shu payt uning yonidan yoshi ulug' keksa bir kishi o'tib ketayotgandi ayolning holi uning diqqatini jalb qildi tinchlikmi qizim nimaga yig'layapsiz deb so'radi ayol ahvolini boyagi kishining unga ishonmaganligini aytib yig'lardi cholning unga rahmi kelib uyidan ayol qizlarini jo'natdi ular ayol va uning masjidda qolgan qizlarini keltirishdi yedirib ichirib yuvintirib chiroyli kiyimlar berishdi oliy darajada izzat ikrom qilishdi chol va uning oilasi nasroniylar edi tun yarimiga cho'kkanda ayolni nochor holda qoldirgan musulmon kishi tush ko'rdi unda qiyomat qoyim bo'lgandi rasululloh sollallohu alayhi vasallam va ularning ortida bayroqlari hilpirab tik turardi shunda boyning nigohi yam yashil zumraddan qurilgan chiroyli qasrga tushdi uning ayvonlari dur va yoqutdan kubbalari marvarid javohiru marjonlardan yasalgan o'ta nozik va hashamatli edi boy rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qasr kimga tegishli ekanligini so'radi u kishi tavhidli musulmonniki deb javob berdi boy ey allohning elchisi menman o'sha allohning yagona sizni haq payg'ambar ekanligingizga iymon keltirgan tavhidli musulmon dedi u kishi qani dalil isboting gaping rostligini tasdiqla dedilar boyning aqliga chaqmoqdek ayol bilan o'tgan suhbat keldi gaplaring rostligini isbotla dedingku dedilar u qo'rqib uyg'onib ketdi qilgan ishidan juda afsuslandi ertasi kundan boshlab ayolni shahar bo'ylab axtara boshladi axiri uni nasroniyning uyida ekanligini bildi borib ayol va uning qizlarini menga bering dedi buning iloji yo'q ular uyimga kelgandan beri shunaqa baraka yog'ila boshladiki tasavvur qilolmaysiz dedi chol men sizga ming dinor beraman ularni menga bering dedi boy yo'q dedi nasroniy berishingiz shart dedi boy nasroniy siz xohlayotgan narsaga sizdan ko'ra men haqliroqman tushingizda ko'rgan qasr men uchun qurilgan allohga qasam uyimga ayol va qizlari kelgandan so'ng uning qo'lida men va oilam islomni qabul qildik keyin siz ko'rgan tushni men ham ko'rdim rasululloh ayol va uning qizlari senikidami deb so'radilar ha shunday ey rasululloh dedim u kishi bu qasr sen va oilangniki dedilar bu gaplarni eshitgan boy shu darajada nadomat tortdiki umri bo'yi hech narsaga bunchalik afsus qilmagandi